Malika Latifa yaqin sharqdagi eng qudratli shaxslardan birining qizi. Shayx Muhammad ibn Rashid Al Maktum Dubayning hukmdori. Malika parvozda va hayotidan baxtiyorga o'xshaydi. Ammo u ortiq bunday yashashni istamaydi. U men tutqundagi malikaman deydi. U bu videoni 2018 yili Dubaydan qochishidan avval olgan. Men kelajak haqida xushbinman. Ertalab uyg'onsang-u, bugun xohlagan ishimni qilaman, xohlagan joyimga boraman deb o'ylash qanday yaxshi. U dugonasi Tina bilan Dubaydan qochib chiqib kemaga o'tirishgan. Ular Hind ummonini kechib o'tib, Amerikadan siyosiy boshpana so'rashni reja qilganlar. Ammo oradan 8 kun o'tib, Hindistonga yaqin uning ozodlik orzusi chilparchin bo'ldi. We started hearing noises from the upper deck. Biz tepamizda o'q ovoziga o'xshagan shovqinni eshitdik. Kemani Hindiston maxsus kuchlari qo'lga olgandi. Latifa: "Ey xudo, ular kelishdi", dedi. U baqirib qo'ldan chiqishga urinar. Shu dugonamni oxirgi marta ko'rishim edi. Screaming and kicking and trying to get away. And that's the last time I've seen my friend. Malika Latifani xalqaro suvlarda bo'lgan kemadan olib ketishgan. Shundan keyin u g'oyib bo'ldi. Shu yaqingacha ham undan biror darak bo'lmadi. Men ularga qayta-qayta aytdim. Mening otim Latifa Al Maktum. Dubayga qaytishni xohlamayman. Siyosiy boshpana istayman dedim. BBC bir necha oylar davomida tasvirga olingan videolarni qo'lga kiritdi. Bu videolarda u Dubay markazidagi hovlida qanday ushlab turilganini hikoya qiladi. Men garovdagi odamman. Bu hovli qamoqqa aylantirilgan. Hamma deraza to'silgan. Birortasini ocha olmayman. Yakka o'zim uy qamoqdaman. Na tibbiy yordam, na mahkama, na ayblov bo'ldi. U ko'rganlarini tasvirlab beradi. Hovlini 30 politsiyachi navbat bilan qo'riqlaydi. BBC Malika qayerda? Qanday tutqunlikda ushlab turilganini mustaqil tasdiqlata oldi. Hech kimga bunday muomala qilinmasligi kerak. Yolg'iz tutqunlik buncha uzoq vaqt davom etsa, qiynoqning bir turi deb ko'riladi. Malika Latifaga hovlidan chiqishga faqat mana buning uchun ruxsat berilgan. Birlashgan Millatlarning inson huquqlari bo'yicha sobiq oliy komissari Meri Robinson bilan tushlikka. Buni o'gay onasi Malika Hayya uyushtirgan. Hayya, bunchalar ajoyib ziyofat dedi. Buni istalikka olib qo'ymoqchiman. Hammamiz bir suratga tushamizmi? Amirlik hukumati tarqatgan bu suratlar Malika tirik ekanligi dalili bo'lib xizmat qildi. Bunda bir shafqatsizlik ham bor edi. Latifa uchun bu ziyofatni atay tashkil qilganlari, suratchining uning jilmayishi lahzasini poylab turishi va u tabassum qilmagani. Shu vaqtgacha hech kim Latifaning bu haqdagi fikrini eshitmagan. Buning hammasi uyushtirilgandi. Meni aldashgan. Hayya meni Meri bilan tanishtirib, uning sobiq BMT inson huquqlari rahbari ekanini aytgani yo'q. Buni bilganimda men albatta Meriga hammasini aytib bergan bo'lardim. O'shanda Meri Robinson Malika uni suygan oilasining parvarishida deb aytgandi. Ammo hozir u ilk bor o'sha kuni aslida nima bo'lganini aytib berdi. Meni yaqin dugonam Malika Hayya chalg'itdi, chunki uning o'zini chalg'itishgan. Hayya aytdi: "Latifada jiddiy bipolar, ikki qutbli fe'l muammosi bor. Biz Latifaga boshqa ruhiy zarba xohlamaymiz", deb meni ishontirishdi. Men bipolar, ikki qutbli fe'ldan aziyat chekadigan insonga qanday muomala qilishni bilmasdim. Men u bilan aslida gaplashmoqchi, ajoyib tushlik ustida uni ranjitishni xohlamagandim. Mana oradan 3 yil o'tib, Shayx Muhammad ibn Rashid Al Maktumning hayoti odatdagidek davom etmoqda. Ammo u o'z qizining tutqunligi va unga nisbatan bosimlar uchun javobgar. Hozirgacha ham Shayx Malika Latifaning Dubayga qaytarilishi qutqaruv amaliyoti bo'lgan deb keladi. Men bu hovlida garovdagi odam bo'lishni xohlamayman. Men faqat erkin bo'lishni istayman. Bir necha oy oldin uning maxfiy telefoni sukutga cho'mdi. Undan boshqa xabar kelmadi. Biz ayrim dalillarni oshkor qilishga qaror qildik. Bu qarorga kelishimiz oson bo'lgani yo'q. O'ylaymanki, biz uning uchun kurashni davom ettirishimizni xohlaydi.
Men har kuni o'z hayotimdan xavotirlanaman. Bu ahvolda tirik qolamanmi yo'qmi bilmayman. Politsiyachi meni butun umring qamoqda o'tadi. Boshqa quyoshni ko'rmaysan deb qo'rqitdi.